Avtotestdagi imtiyoz yo'l belgilari, ya'ni yo'lning tor qismlarida imtiyoz yo'l belgilari qatnashgan savollarni ko'rib chiqamiz. O'tish tartibi quyidagicha bo'ladi. Tor joylarda mana 2.7 ro'paraga nisbatan birinchi harakatlanish huquqini beradi. Siz agarda shu 2.7 yo'l belgisida bo'lsa, birinchi harakatlanasiz. Agarda 2.6 da bo'lsa, siz yo'l berishingiz kerak mana. Quyidagi savollar bunga izoh mana. Misol uchun mana. Qaysi transport haydovchisi birinchi navbatda harakatlanish huquqiga ega desa, bu joyda yuk avtomobili sabab imtiyozga ega 2.7 birinchi harakatlanadi degani 2.6 kutadi mana. Quyidagi rasmlar ham bunga misol. Mana 2.6 dagi ko'k avtomobil kutadi, sariq birinchi o'tadi mana. Yoki bu ko'k birinchi o'tadi, sariq 2.6 da kutadi. Keyingi savol. Qaysi transport haydovchisi yo'l berish kerak desa, bu joyda avtobus haydovchisi yo'l berish kerak. Qaysi transport haydovchisi yo'l berish kerak? Avtobus haydovchisi sabab avtobusda traktorda ko'rib turibmiz 2.7, demak unda 2.6 bo'ladi. Oddiyroq tushuntiraman. Qizil bo'lsa kutasiz. Qizil bo'lsa kutasiz. Oq bo'lsa birinchi yurasiz. Qaysi transport haydovchisi birinchi harakatlanish huquqiga ega desa, yuk, mana yuk. Qaysi transport haydovchisi yo'l berish kerak? Avtobus yo'l berish kerak. Oddiy savollar yoki mana qaysi yo'l belgisi yo'lning tor qismida haydovchilikka ustun beradi? Ya'ni haydovchiga qaysi biri ustun berdi tor joyda? D belgimiz ustunlik berdi. Endi 2.6 yo'l belgisi qatnashgan savollarni ham ko'rib chiqamiz. 2.6 bu tor joyda qizil, siz kutasiz. Ro'pardan kelayotgan transport vositalarini o'tkazib yuborasizda, keyin harakatlanish huquqiga egasiz. Bu joyda bir vaqtda o'ta olmaydi ikkala transport. Qaysidir biri kutib turish kerak. Ya'ni 2.6 yo'l belgisidagi kutadi, 2.7 dagi esa birinchi harakatlanish imtiyoziga ega. Birinchi qora o'tadi, keyin oq o'tish tartibi belgilangan. Misol uchun mana bu belgi nimani bildiradi? Ro'pardan kelayotgan transport vositaga nisbatan birinchi o'tish huquqi. Haydovchi ro'parda harakatlanayotgan transport vositaga yo'l berish kerak. Bir tomonlama harakat yo'l qatnov qismi tomoni bildiradi, belgilanganligini bildiradi. Bu xato. Haydovchi ro'pardan kelayotgan transport vositaga yo'l berish kerak. To'g'ri javob F2. Keyingi savol. Qaysi belgi qarama-qarshi harakat ustunligini bildiradi desa, ko'pchilik qarama-qarshi harakat ustunlik. Ustunlik desa to'rda bosib qo'yadi. Yo'q, savolni yaxshilab o'qinglar. Qarama-qarshi ustun deyapti, ya'ni mana. Qarama-qarshingiz ustun bo'lsa, sizga qaysi belgi qo'yiladi? 2.6. Demak, savolda qarama-qarshi harakat ustun. Demak, ro'parangiz ustun bo'lsa 2. Ro'paraga nisbatan ustun desa 4. Ushbu savolning javobi 2 ekan. Ya'ni qarama-qarshi harakatga, mana qarama-qarshi harakatining ustunligi. Qarama-qarshi ustun. Sizga qaysi belgi qo'yiladi? 2 qo'yiladi. Xo'p. Qaysi belgi ro'parada harakatlanayotgan transport vositaga yo'l berish talab qiladi? Qaysi belgi ro'paradan harakatlanayotgan transportga yo'l berishingiz talab qiladi desa, ikkinchi rasm yo'l berishingiz talab qiladi. Qaysi belgi yo'lning tor qismida ro'paradan kelayotgan transport vositaga yo'l berish lozimligini bildiradi desa, tor joylarda A. Hop. Endi nishablik. Ko'rsatilgan yo'l belgilarining qaysi biri yo'lning tor qismida yo'l berishingiz talab qiladi? Hop, ikkita belgi noma'lum hozircha bizda quyidagilar. Hop, A belgimiz pastlikka tushasan degani mana. Qayerdan bildim? Foiz 12 dan foiz pastda bo'lsa pastlikka tushish. Agar 12 dan foiz tepada bo'lsa tepalikka chiqish. Hop, yuqoridagi ma'lumotlarga tayanib pastlikka tushayotgan yo'l berish kerak. Sabab tepaga chiqayotganda to'xtab yo'l beraman desangiz, qaytib qo'zg'ala olmay, ya'ni qaytib joyingizdan yura olmay qolishingiz mumkin. Massangiz, ya'ni sizni pastga tortib ketishi mumkin. Shuning uchun tepadan tushayotgan to'xtab yo'l bersa, pastdan chiqayotgan birinchi o'tib olsa, xavfsizroq bo'ladi. Shuning uchun ko'rsatilgan belgilarning qaysi biri yo'lning tor qismida yo'l berishingizni bildiradi. Hop, tor qismda yo'l berasiz. V da yo'l berdik va A da yo'l beramiz. Ko'rib turibsiz mana. 2.6 yo'l beryapti V dagi va B dagi ko'rib turgan yo'l belgimiz, ya'ni pastlikka tushayotgan transport yo'l beryapti. A bilan B da yo'l berasiz. Hop, yana bir savol bor. Qaysi yo'l belgisi yo'lning tor qismida haydovchiga ustunlik beradi? Ustunlik bersa, tepaga chiqayotganingizda ustunsiz. Mana ko'k avtomobil ustunlikka, sabab balandlikka chiqyapti, foiz tepadaligi uchun.
Hop, keyingisida 2 dagi ustunlikka ega, ya'ni G dagi. B ga ustunlik beradi. Ikkala savol bir-birini ya'ni adashtirib qo'yishingiz mumkin. Bittasida yo'l berishingiz kerak. A B ustunlik beradi desa B ga. Shu kabi savollarni bir-biridan ajratib olish uchun sahifamga obuna bo'ling. Har doim sizlarga eng yaxshilarini ulashib boramiz.